assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari demak biologiya ikki ming yigirma to'rtinchi yil variantdan sakkizinchi variantni ko'rib o'tamiz birinchi savol odamlarda qon guruhining yirsiklanishiga retsessiv epistatik genning ta'siri bambey fenomeni deyiladi dominant allel qon guruhlariga ta'sir qilmaydi allel esa istalgan tubda birinchi qon guruhni namoyon qiladi ikkinchi va uchinchi qon guruhli digt ota onadan qanday avlod olinadi demak o'tgan variantlarimizda takrorlangan savol ekandema o'sha bo'yicha ko'rib o'tamiz demak ingibitorgen kelganda ingibitorgen ta'sir qilganda qon g'uruhi birinchi qonguruh bo'ladi ai yani ingibitor res bo'lganda birinchi qong'ruh yuzaga chiqadi agar ingibitor dominant kelsa sh odatdagidek qo'ng'iruhlar yuzaga chiqadi masalan nol nol bo'lsa 1. a bo'ladigan bo'lsa 2. b bo'ladigan bo'lsa 3. a b bo'ladigan bo'lsa 4. kdigitriziota ikkinchi qon guruhi demak bu digitrizigota ikkinchi qon guruhi va digitrizigota uchinchi qon guruh ushbu oilada tug'iladigan farzandlar ginotini ko'rib chiqadigan bo'lsak demak quyidagicha hosil bo'ladi bir ushbu yerda birinchi qon guruh yettita ikkinchi qon guruhi işte, uchta uchinchi qon guruh uchta işte, va to'rtinchi qon guruh uchtadan işte hosil bo'ladi demak birinchi savolimizga javob an yettita birinchi qo'n guruh uchta işte ikkinchi qon uchta işte uchinchi qon guruh va işte uchta to'rtinchi qon guruhi ikkinchi savolimiz o'simliklarning rivojlanishi haqidagi ma'lumotlardan noto'g'risini aniqlang dala qirq qo'ng'ir rangli poyasi sporaning demak qo'ng'ir rangli poya bu sporadan hosil bo'lmaydi chunki sporadan gametofit boshlanadi yashil chetlari bo'lingan o'simtasi zigotaning demak bu yashil chetlari bo'lingan o'simta gametofit gamitafit zigotadan emas sporadan bo'ladi demak bizda noto'g'ri so'ralgan edi demak javob a bo'lar ekan va javobda noto'g'ri bo'lgan veda qarag'ay bir uyli bo'lib tangachalar ustida ikkitan kurtak demak bu to'g'ri fikr funariyaning yashil lipi sporaning to'g'ri bu gamta bo'ladi poya barglari zigotaning rivojlanishida hosil bo'ladi ikkinchi gap xato ekan lekin birinchisi to'g'ri zuhra sochning idiz poyasi zigotaning xo'sh ildiz poyasi demak ildiz poyasi ildiz poyali bo'yg'ona jigota desak bo'ladish e, ko'p hivchinli hujayrasi sporaning rivojlanishidan ko'p hivchinli hujayrasi sporaning emas u demak e, gamitafitda de bo'ladi ko'p hivchinli hujayrasi demak javob a ikkita fikr ham xato otlarda tana rangi qora rangda bo'lishi marustuna qiladi lekin bu ranglar ikkinchi juftdalil bo'lmagan gen tomonidan boshqarib uning <laughs> rang ta'sirini bo'g'ib oq rangni yuzaga chiqaradi degitzigota otlari chastirilganda necha xil xiliotisini sinfosi bo'ladi demak bu ham takroriy bo'lgan savol hisoblanadi demak digitrzigota chatishtirilganda masalan katta shu holatda bo'ladigan bo'lsa digitr zigota ikki juft belgi bo'yicha farqlana chatistd albatta to'qqiz xil guruh hosil bo'ladi ya'ni ise, bir ikki ikki to'rt bir ikki bir bir ikki bir fnotda esa bu yerda qanaqa ranglar bo'lmoqda qora rang bo'lmoqda malda rang bo'lmoqda va allel kelgan vaqtda oq rang bo'lmoqda shuni o'zidan fenotip topib olsak bo'ladi qora malla oq ok. demak uch xil finotipi guruh hosil bo'ladi uch xil finot guruh faqat d javobda to'rtinchi savol obotik omil ta'sirini aniqlang chug'urchuqni dalladagi hasharotlarni terib yeyish demak bu yerda biotik omil chug'urchuq ham tirik hasharot ham tirik yangi olma navini yaratish bu demak antropogen omil bo'ladi ya'ni inson yaratgan buni u ham bo'lmaydi suvning harorati oshganda demak harorat paan mayda bo'laklarga bo'linishi demak obiyotik omil ya'ni bu harorat ta'siri bo'lmoqda javob s bo'ladi ko'lbaqasining qo'ng'iz pasha kabi mayda murqasiqlanish ko'lbaqasi ham biotik 'z ham biotik bu yerda demak beshinchi savol qo'qongul va jumagul yerbag'ir tugmacha gul qaysi oila vakillari hisoblanadi demak qo'qongul qo'qidoshlar bo'ladi jumagul ranadoshlar emas osh qo'qongul demak jumagul yerbag'ir tugmacha gul qo'qongul e, gul ikkinchi juma gul ekan juma gul jumagul gulhayodoshlarga kirmaydi e, demak s javob ko'ramiz qoo doshlarga qo'qongul bo'ladi loladosh juma gul bo'ladi oh yerma tugmacha gul bo'ladi demak javobimiz s ekan jayron irbisdr bakteriya uchun mos tushunchalar to'g'ri berilgan javobni aniqlang demak a javobda jayron ximoatrof organizm bu xato demak b da konme demak bu to'g'ri yerbis yirtqich organizm to'g'ri va nitrifikator bakteriya xemotrof demak javobimiz v sda jayron yirtqich deyilgan bu xato dda konsument demak bu to'g'ri yerbis xemotrof emas nuqtai o'ringa mos javob tanlang odamni yuragini chap qorinchasidan qon qisqarganda qon ao'rtaga chiqadi demak bir to'g'ri sisto odatda chap bo'lmachaga chap bo'lmachaga emas hbu xato bo'ladi tana hujayralarini kislorod bilan ta'minlanadi bu to'g'ri o'pka arteriyasiga chiqadi demak chap qorinchadan o'pka arteriyasiga emas ao'rtaga chiqadi yuqori bosim ostida qon oqishi tezligi demak besh bo'ladi past bosim ostia o'pkaga qon demak o'pkaga emas bosiman past emas demak bir uch besh javob s bo'ladi odam olgan suyaklarning u' xillarini aniqlang g'ovak suyak naysmol suyak yas suyak g'alvirsimon suyak demak a javobda umro g'ovak demak uzun g'ovakka to'g'ri naysmonga boldir to'g'ri xo'sh yasiga kaft tusti kaft kalta g'ovak bo'ladi xato xo'sh v javobda kurak demak kurak suyagi g'ovakka misol bo'lmaydi s javobda de, umurtqa demak bu yerda umurtqa g'ovak suyakka bo'ladi naysmonga barmoq bo'ladi demak uchinchisi ya suyakka deyilmoqda g'alvarsimonga kaft usti kaft usti bu kalta g'ovakka bo'ladi demak d de jon ko'ramiz tosh uzun g'ovakka to'g'ri son naysmonga nice to'g'ri kurak yas suyakka kurak to'g'ri peshana esa g'alvarsimonga to'g'ri demak javob d bo'lar ekan ninachiga xos ma'lumotlarni belgilang demak perm davrida paydo bo'lgan permda emas toshkemirda bo'ladi bir chiqib ketadi shunda a bilan v chiqib ketadi ikki to'g'ri tosh paydo bo'ladi chala metamorfoz uch to'g'ri to'liq metamorfoz emas demak s ham ketdi 5 ni ko'ramiz qon ochiq 5 to'g'ri qon nafas olishda ishtirok etmaydi to'g'ri trax yup, o'pka orqali nafas oladi demak o'pka yup, emas traxeya. ko'krak bi 3 juft oyo'q 3 juft qanot mavjud demak 3 juft qanot xato 2 juft bo'lishi kerak 3 juft oyo'q to'g'ri demak 2 3 5 6 javob d bo'lar ekan dengiz cho'chachalarida junning hurpaygan bo'lishi silliq bo'lish ustidan domlandi qiladi xurpaygan junli dengiz cho'chqalari o'zaralashtirildi olingan avlodda gidrozigotal xurpaygan junli cho'chqalar soni gomozigotali xurpaygan junli cho'chqalar sonidan oltmishtaga ko'p bo'lgan avlodda jami nechtasi silliq junli geni mavjud silliq junli geni mavjud deyilgan ekan demak junning xurpaygan bo' silliq bo'lishdan dominant qiladi shu yerda yozamiz demak shu hurpaygan bo'lishligi kichika bo'ladigan bo'lsa silliq bo'lishligi hurpaygan junli dengiz chatishtirilgan demak keyingi avlodda ham silliq xosh ham xurpaygan olinishi kerak va xurpaygan gomo ham getan bo'lishi kerak demak bundan bilamizki xurpaygan junlilar chatishtirilganda xurpaygan junlilar chatishtirilganda ular getrigota bo'lgan ya'ni silliq chiqishligi kerak ikkalasi ham ressi bo'lishli kera shunda e, bizda hosil bo'ladi demak buni qayerda yozamiz shu yerda yozamiz demak katta a katta a katta kichiga tta kichiga va kichiga kichiga demak uchtasi qurpaygan bittasi silliq bo'ldi shundan e, <coughs> demak geto demak gomozigotali gourpayganlard oltmishtaga ko'p demak mana bu geterolar geterolar demak bunisidan bunisidan oltmishtaga ko'p ekan xo'sh demak endi mana bu dominant gomozigota bilan resissiv gomozigota ikkalasi dom mana bu ikkita gitrozigota soniga teng bo'ladi demak mana bu katta kattani x deb oladigan bo'lsak shunda kichikga kichiga ham x bo'ladi chunki ikkalasi bir bir nisbatda oladigan bo'lsak xo'sh bu esa mana yani bu kattalardan oltmishtaga ko'p deyilgan buni o'z o'rnidaosh 8 plus 60 de bulsak bilelim. Şimdi yani şimdi bana bir kelasının sonu getirirler sonu getirin. Şunun için bu iki kelasını yazalımız 2 kez tenliğimiz 2 kez plus 60 geliyemiz. Şunda x ten 60 kez ten bilelim. Şunda bizde katta a katta a'lar 60. Demek ki küçük a küçük a'yı üzerinde 60. Şimdi yani bu demak geterolar gomodan oltmishtaga ko'p deyilgan demak geterolar teng 120 ga bo'ladi shunda savolda so'ralmoqda avlodda jami nechtasida işte, silliq jun geni mavjud deyilmoqda silliq jun geni bu kichik a da bo'ladi silliq jun geni ya'ni silliq junlilar silliq jun geni bo'ladi qaysida hammasi silliq jun bo'lsin emas silliq jun geni bo'lsin demak mana bunda mana oltmishtada silliq jun geni bor va mana bu geterolarda ham silliq jun geni bor mana geni so'ralgan shuning uchun bir yuz yigirmaga oltmish bir yuz sakson bo'ladi javob v ekan o'n birinchi savol ikkinchi darajali konsumentning biomassasi massasi ir yuz ellik kiloramdan ortgan bo'lsa umumiy massasi kilogrammni aniqlang ekologik piramidada o'simlik chigirtka kalta kesak nima uchun tashkil etadi demak o'simlik bu produsent chigirtka birinchi darajali konsument. xo'sh keyingisi kaltak kesak ikkinchi darajali konsument ilon uchinchi darajali konsument demak ikkinchi darajali konsument 150 yuz ellik bu ortgan bo'lsa o'z o'zidan lochin o'n besh kilogrammga ortadi kaltak kesak bir yuz ellik kra otishi uchun chigirtkadan 1500 ming besh yuz yegan hisoblanadi demak getratroflar so'ralgan getratroflar chigirtka kaltak kisak lochin uchalasi bir ming besh yuz xosh bir ming besh yuz osh bir yuz ellik va o'n besh demak bular bo'ladi bir ming olti yuz oltmish besh kilogram javob a ekan umurtqasi ayvonlarning ajdodlari haqida to'g'ri ma'lumotlarni aniqlang trilobitlar arqali chovlchanglar bilan bo'g'moqlar o'rtasidagi oraliq hayvon noto'g'ri trilobitlardan tirilobitlardan qismaqasimon a o'rgimchak hasharotlar esa qispaqa simonlardan kelib chiqqan hasharotlar o'rgimchaksimonlardan paydo bo'lgan demak bu xato o'rgimchaksimon emas qisaqa qasmondan halqali chuvalchanglar erkin yashovchi qadimgi yas cholchanlardan kelib chiqqan demak bu bo'ladi de. to'garak chuvalchanglar yas chualchanglardan kelib chiqqan bu ham to'g'ri demak keyingisi baliqlarning qadimgi ajdodli lansettga o'xshash sodda tuzilgan xordaylar bo'lgan bu to'g'ri lekin bizda de umurtqasizlar deyilgan savolda bu umurtqali bo'lganligi uchun beshni olmaymiz demak bizda bir biz de uch to'rt degan javoblar bo'ldi demak javobimiz sda bo'lar ekan ginotipki o'zgaruvchanlik aks ettirilmagan misollarni toping deyilgan ekan demak ginotipk o'zgaruvchanlik aks ettirilmagan bo'lsin karamning tetraploid turining paydo bo'lishligi demak bu geno tupik bedaning suvi yetarli joyda baland u kam joyda past bo'lib o'ishi demak bu fenotupik ya'ni genotupik emas olsak bo'ladi uch chilpingan noda yon novdalarning paydo bo'lishi bu ham genotpik emas demak inson tomonidan amalga oshirilmoqda xo'sh buni olsak bo'ladi ikki uch kr uch to'rt besh şey olti geno tupik bu buni ololmaymiz xromosomali turlarning paydo bo'lishi xromosomali turlarning paydo bo'lishligi <laughs> h yetti bu to'rtning davomi ekan bu bo'lmaydi demak bizda javob ikki uch demak o'n uchsa bo'ldi o'n to'rtinchi savol quyida berilgan zotlar yovvoy ajdod turlaridan to'g'ri juftlangan javobni aniqlang demak turman kaptar hovmagor qoramolo yakobin kaptar laqay ot viadon tovuq karam karam demak pekin pekin ukraina demak bu yerda yevropa Euro, turi xo'sh endioh bularni moslash kerak ekan demak bu yerda tapir ajdod emas tarpa bilan chalkashtirib berilgan bu xo'sh bcha borligi chiqib ketadi demak mana bu yerda bor ekan yana nima bo'lishligi mumkin banki yovvoyi o'rdak k qoya yovvoyi karam yevropa turi demak javoblar bilan tekshiramiz bir uch deda deyilmoqda bir turman uch yakobin turman bular demak kaptar d da ko'k qoya kaptari demak bu to'g'ri xosh ikki besh a xalmagor viyadont demak xalmagor bu qoramol ya'ni ajdodi tur viadon tovuq demak banki bo'lishi kerak beshcha xato ekan javob ketdi v javob olti c demak karam yovvoyi karam to'g'ri yetti f pekin yovvoyi o'rdak demak De bankif, tef, Demek, bölüm, d zotlar. Demek, zotlar bu to'g'ri bo'lmoqda d ndi tekshiramiz 5 y va don't banki tovuq to'g'ri 7 f o'rdak to'g'ri demak endi b bilan dda qolmoqda savolga qaytamiz quyida berilgan zotlar demak zotlar deyilgan ekan e'tibor qaratamiz bu so'zga demak hayvonga tegishli bo'lishligi kerak bizda o'sim o'simlik olinmoqda da. shuning uchun v javob bo'lmaydi javobimiz d bo'ladi odamning embrin rivojlanishining muayyan bosqichida omilla tanasia jun qoplami paydo bo'ladi va xosh e, jun qoplami post davrda zigotaning maydalanish bosqichi ebrn yakunida e, bu embrianiz yakunida yo'qolib ketadi demak desa javob bo'ldi o'n e, oltiga sinf sistematik birligiga mos keluvchi javobni aniqlang sporalilar sinf sarkodalilar bu soxta yoqlarning boshqacha nomi demak soxta yoqlar sinf desak bo'ladi javob a oraloliplar <laughs> bo'ladi bo'shlochlar tip bir pallalilark yani bir pallalilar o'simliklar sinf bo'lsa yas chuvalchanglar tipi hhir to'garak chuvalchanglar ham tip demak javobi nuqtalar o'rniga mos jom tanlang qaynodimchisi kapalagi demak o'pka xaltasi va traxi orqali nafas oladi o'pka xaltasi bo'lmaydi bir xato ekan sanatlashgan markazlarda mutatsiyaga uchragan organizmlar tanasi oq rangda mutatsiyaga uchragani qora rangda bo'lishli kerak ikki ham xato zaharli gilikonus bilan bir turkumga mansub demak qaynotiiz kapalak zaharli gilikonus ham kapalak demak uchni olsak bo'ladi demak bir ikki xato bo'ldi bizga demak vda qolmoqda to'rt chala o'zgarish bilan chali emas to'liq bo'ladi bo'ladie besh sanatlas sanatlashgan markazlarda tana rangining o'zgarishi gen mutatsiyasi to'g'ri besh qishloq joylari oq rangli formalar son jihatdan ko'p to'ri chunki qishloqda zavod fabrikalar bo'lmaydi va tanasi soqligicha uchraydiganlari ko'p javob b funariy va zuhrasochning sporlari yetiladigan organ demak sporangi yetiladi ikkalasida ham qolganlarda arxigoniy bor antilii bor demak javob ada ekan birinchi bo'lib o'simliklard muhit omillarini ahamiyatini o'rgangan olim demak bu aleksandr gumbolt karamka palagining hayotiy siklini ekologiyaning qaysi bo'limi demak bitta organizmga tegishli bo'lsa bu autioekologiya bo'ladi sin ekologiya bo'lsa xil turlar dem ekologiya populyatsiya bo'lsa dnk qo' zanjirda guanin stai ikki ming sondan ellik to'rttaga ko'p yigirma foizini tashkil qiladi shu dnk dan sintezangan osildai sonini aniqlang deigan ekan shu demak ko'rib o'tamiz bu masalani demak timin sonidan ellik to'rttaga ko'p adenin esa yigirma foiz demak biz bilamizki adenin teng timinga guanin esa stazinga teng hisoblanadi shuning uchun adenin timinni masalan x deb olishimiz mumkin bularni y deb olishimiz mumkin bu yerda adenin yigirma foiz deyilmoqda demak adenin yigirma foiz bo'lsa timin ham yigirma foiz bo'ladi ikkalasi qirq foiz bo'ladigan bo'lsa demak guani stazilar oltmish foiz ya'ni o'ttiz foizdan bo'ladi xo'sh endi bizda gaisazinn oltmish foiz deb olsak masalan 60 foiz teng kmin yigirma foiz dedik 20 foiz pilus hmm. ellik to'rtga bo'lmoqda demak 20 foizni bu tomonga o'tkarsak demak farq 40 foizi bu 4 to'rtga teng bo'lmoqda 40 foiz ellik to'rt bo'ladigan bo'lsa 100 foizini topib olamiz demak yuz foizni hisoblaydigan bo'lsak hmm, ellik to'rt to'rga bo'ladigan bo'lsak bu bittadan uch bir yuz o'ttiz besh ekan demak yuz foiz bir yuz o'ttiz besh bo'lmoqda bu dnkda dnkda bo'lmoqa endi dnkdan renkaga rnk o'tishlik kerak chunki dnk dnk qo'sh zanjir birinchi transkripsiya bo'ladi bu renkaga o'tadi transkripsiya xo'sh undan keyin mana shu irenkadan irenkadan oqsil sintezlanishi kerak ribosomada demak oqsil sintezlanish bo'lishi kerak ya'ni bu yerda translyatsiya bo'lishi kerak xo'sh demak bir yuz o'ttiz beshta nuklet dnk bo'lsa u ikkiga bo'linishi kerak bu yerda tovq kelib chiqadi demak nimadir xatolik bor oh va keyin uchga bo'lishi kerak ya'ni bitta aminokislota uchun irenkadan i rnkdan deylik irnkdan uchta nukleait qatnashadi xo'sh dnk ga bo'ladigan bo'lsak oltita nukleait deb olsak bo'ladi xo'sh hozir bu yerda bir yuz o'ttiz beshni ikkiga bo'ladigan bo'lsak xatolik kelib chiqadi demak qanaqadir butun son kelib chiqadi bu yerda masalada balki qanaqadir kamchilik bor xo'sh shuni ikkiga ko'paytirib olsak masalan ellik to'rt emas bir yuz sakkiz qilib olsak misol uchun qirq foiz bir yuz sakkizga teng deydigan bo'lsak yuz foizi demak buni hisob demak ikki yuz yetmish bo'ladi shunda mana shunda to'g'ri bo'lar ekan demak dnkda ikki yuz yetmish bo'ladi bo'h buni ikkiga bo'ladigan bo'lsak bu bir yuz o'ttiz besh uh bo'lsak ikkiga bir yuz o'ttiz besh va buni uchga bo'lganimizda bo'ladi qirq besh shunda javob qirq besh ya'ni a javobga to'g'ri kelar ekan demak odatdagideky masalani o'z shartida berilgandek oladigan bo'lsak bizda butunlik son chiqmoqda ya'ni xato bo'lmoqda ya'ni bir yuz o'ttiz besh ikkiga bo'linib ya'ni u keinuchga bo'linishi kerak bu yerda xatolik bor shuning uchun ellik to'rtni ikkiga ko'paytirib oldik shunda a javobga to'g'ri kelmoqda Demek bana bunu 108 deyimizde özümüz için 108 deyimiz. Şunu da cevabımız A bölene. Kuyuda verilen skimada noktalı mutasyonun turları verilen. Yani, Şunu göre 1, 2, 3, 4, 5, 6'ını anıqlayın. Demek transversiya, transitsiya. Demek transversiya, purin ve pirimidin almaşını. Yok ki pirimidin, purin almaşını. Transitsiya ise purin, purin, pirimidin, pirimidin. Demek purin asosları özü adenin ve guanin. Pirimidin asosları Demek stazin ve timin. Demek transitsiya göremiz. Purin, purin almışı gerek. Burada adenin, guanin almışı noktu. Demek bu transitsiya. E, Şkin kisi de yanam tört da Purin, purin ve pirimidin, pirimidin. Almış noktu Pirimidin, stazin pirimidin, timinan pirimidin. Demek bu transitsiya. Pirimidin, pirimidin almış noktu. Adenin purin nasıl olsun, guanin purin nasıl olsun. purin, purin bulam, purin almış noktu. demak bizda de bir va to'rt demak bu tranzitsiyaga to'g'ri keladi ya'ni bga to'g'ri kelar ekan xo'sh keyingilarni ko'rib o'tamiz endi ikkinchi holati guanin timin demak purin va permidin bu transversiya uchta adenin stadin purin va pirimidin demak bu ham transversiya xo'sh keyingisi besh adenin va timin purin va pirmidin bo'lmoqda transversiya xosh oltida guanin va stazin bu ham purin va демак transversiya demak bir tor tranzitsiya javobimiz vda to'g'ri kelar ekan qolganlari transversiya ovqat hazm qilish bezlari ishini kuchaytiradigan va susaytiradigan so yani, ichki sekretsiya bezlarini aniqlang deyilmoqda demak ovqat hazm qilishi kuchaytiradigan bezlar ichki sekretsiya gipafizni ayrim garmonlari so kuchaytiradi deyilgan qalqonsimondan tiroksin esa susaytiradi so demak javob vda qolmoqda ichki sekretsiya degan qismidan ham topsak bo'lar ekan chunki oshqozon osti bezi aralash ushab deyilmoqda dni o'zi ham a deyilganligi uchun chiqib ketadi o'n bir foiz madaniy o'simkla sanalgan davlatlardan kelib chiqqan ko'p yillik o'simliklar demak o'n bir foiz bo'lsin va ko'p yillik bo'lsin karam qandlovlarga bo'lmaydi bir yillik lekin o'rta dengizi o'n bir foiz to'g'ri banan kofe daraxti bo'lmaydi sholi shakar qamish sharqa bo'lmaydi beda e, va zaytun daraxti demak to'g'ri javobimiz d ekan gedroatrof oziqlanadigan selloza mureyn posli organizmlar berilgan qator demak gedtrotrofka rakok emas quy pechak emas xari emas zar pechak parazit o'simlik gedroatrof bo'ladi sellyozasi bor kuydirgi bu bakteriya demak bu ham getroatrof va murein qobig'i bo'ladi demak javob d eka igrik d sintezi quyidagi sxematik tarzda ko'rsatilgan demak xo'sh k va ygrk suv ajralib chiqmoqda xo'sh bularn desahar quyidagi gaplardan qaysi biri to'g'ri emas x va y ygrikusida glikozid bog'i mavjud demak ikkita monosahar birikkanda glikozid bog'i orqali birikadi bu to'g'ri ekan x y gidrolizlanmagan holda hujayra membranasidan o'tolmaydi ya'ni gidrolizlanmagan parchalanmagan holatda o't olmaydi xo'sh keyingilarni ko'ramiz x va y, y suvsizlanish sintez natijasi hosil bo'ladi suvsizlanish demak suv yo'qotyapdi suv ajralib chiqmoqda demak bu ham to'g'ri bo'ladi bir va ikki monosaxarit demak bir kishi to'g'ri demak bizda v javob qolmoqda x y gidrolizlanmagan holda hujayra membranasidan o't olmaydi demak hujayra membranasidan o'tishi mumkin masalan fagottoz holatida demak o'tishligi mumkin javobimiz v almaşınmaydıgan atiklik ve tiklik anistarı belgen jolunu anıqlayın. Demek almaşınmaydıgan atiklik ve tiklik. Demek arginin bölmeydi. Demek lizin almaşınmaydıgan atiklik buyladı. Finil alanin ise. Demek şu almaşınmaydıgan atiklik buyladı. Cevabımız veyken. Bitin yani somatik ucayra tutmadık. Hiç ucayrenlerini anıqlayın. Demek ribosoma mitokondriya sıllığında plazmatik diyorum. oqsil sintezlanishi ribosomada yog'ning parchalanishi mitoxondriya uglevod sintezi sildiqd plazmatikkarmon agrid ajralib chiqishi mitoxondriya atev energiyasining sarflanishi demak ribosoma osh ada bir besh ribasomada oqsil sintezlanishisarlanish to'g'ri bda uch mitoxondriya uglevod sintezi bo'lmaydi xosh ada uch ribosomada uglevod sintezi bo'lmaydi ada to'rt karbonat agidrid ajralishi to'g'ri bda bir mitoxandryada oqsil sintezlanmaydi demak dda aga besh ribasodt energiya sarflanishi to'g'ri bda mitoxondriya karbonat angri ajalib chiqishi to'g'ri keyingisi silliq endoplazmatik tor uglevod sintezi to'g'ri javobimiz d ekan oddiy amyoba nursumon yashilelka uchun xos bo'lgan xususiyatlarni aniqlang demak bakteriyalar mayda suyiklar organik qoldiq bilan oziqlanadi demak bo'ladi de bakteriyada de xo'sh xromatoforda xlorofil fotosintez qiladi yashil bo'ladi qisqaruvchi vakulaga ega bu deyarli nursumonlarda bo'lmaydi qolganlarda bo'lishi mumkin kremniy demak bu nursumonlar hazm qilish va ayirish organi nisbatan murakkab bu tufelkada bo'ladi demak a javobdan tekshiramiz aga uch demak amiyobaga uch qisqaruvchi vakolaga ega to'g'ri bda to'rt nur nursumonlar kremniy skeletlar to'g'ri C da yashil 2 xromatoforda xlorofil pigment yordamida to'g'ri tufelkada 5 hazm qilish va ayirish ayrishiogan nisbatan murakkab demak boshqalar boshqa burjylarga nisbatan murakkab to'g'ri javob A da ekan quyidagilardan qaysi biri limfa suyuqligi va qonning umumiy xususiyatidir demak gemoglobinni tashish gemoglobinni xo'sh linfa limfa gemoglabin tashimaydi ko'p sonli qizil qon tanchaga ega demak bu ertroslar degani limfada emas limfada leykastlarni limfosti bo'ladi xosh ular qizil rangda emas sarg'ish bo'ladi limfa hazm bo'ladigan oziq ovqat monomerini tashish demak bu bo'ladi javob d